hurmatli teletomoshabinlar. Asaka Andijon zavodidamiz. Hurmatli Facebook'dagi do'stlarim, o'rganib qolma. Biz hozir Andijon Asaka zavodidamiz, Andijondagi avtomobil ishlab chiqaruv zavodidamiz. Mashinalar ishlayapti, odamlar ishlayapti. Onlayn orqali mashina xarid qilishingiz mumkin. Press-klubni kuzating, press-klubda biz bu to'g'risida batafsil axborot beramiz. Sog' bo'linglar, salomat bo'ling, hammaga yaxshi kayfiyat tilayman. Xayr. Hurmatli tomoshabinlar, Asakadagi zavod albatta juda yirik inshoot. Bu yerda 8 ming odam ertalabdan kechgacha ishlaydi va mashinalar ishlab chiqarilyapti. Bugun bir smenada ishlaganda kamida 500 ta mashina kuniga chiqyapti. Yilliga esa bu raqam 300 mingdan ziyod tashkil qiladi. Odamlarning xavfsizligini ta'minlash bu yerda ustuvor birinchi galdagi vazifa. Shuning uchun ham odamlar ertalab maxsus avtobuslarda bu yerga kelishadi. Bu yerda kelgandan keyin mana shu yo'l bo'yicha yuriladi va e'tibor bergan bo'lsa, mana qizil ko'rsatilgan bu yerda ijtimoiy masofani saqlagan holda ular ichkariga kiradi va ertalab avtobusga kelayotganda qo'llariga maxsus antiseptiklar qo'llanadi va ular uchun ham niqob bo'ladi. Va ular mana shu 8 ming odamning kirishi birdaniga qiyin shu may yurgan yo'ldan kelishadi va mana shu dezinfeksiyali tunneldan yo'lakdan o'tish kerak, to'g'rimi? Ha, aka. Assalomu alaykum. Yaxshi keldinglar. Buning ichiga kirgandan keyin ko'zni himoya qilgan holatda bir marta aylana, keyin harakatlanamiz. Sardina Magali ishlab chiqarish bo'yicha direktor. Mana hozir men ko'rdim, shu yerga kelgan o'zida birinchi avtobusda bo'lar ekan, keyin ijtimoiy masofa saqlanar ekan. Mana bu maxsus dezinfeksion tunneldan o'tiladi. Bunda nima dori bor? Bunda septadez maxsus dori vositasi bo'lib, bu antiseptik rolini o'ynaydi. Xodimlarimizni shu zavodga kirishda himoyalash maqsadida bu usulni qo'llaymiz. Sizga jarayonni ko'rsating, marhamat. Nechiga harorat? Mana biz Asaka avtomobil zavodiga kirib keldik. Kechki payt qushlarning ovozi eshitilyapti va bu yerda mana ko'ryapmiz, ish jarayoni davom etyapti. Mana xavfsizlik uchun o't o'chiruvchi mashina, tibbiy mashina, dezinfektsion mashinalar tayyor turishibdi. Juda unumli bo'ldi. Mana shu avtomobil zavodida bitta mashinaning yig'ilishiga men ham qissam qo'shildi va birinchi marta o'tirib mana men minib keldim. Bu kasallik o'z yo'liga, pandemiya o'z yo'liga, lekin Andijondagi zavod hech qachon to'xtamaydi. Mashinalar ishlab chiqariladi va yana bir yaxshi yangilik, kim pulini to'lagan bo'lsa, kim mashinani olmoqchi bo'lsa, dilerlar uyigacha yetkazib, kalit bilan topshirishyapti. Shuning uchun hammaga yaxshi tilagimiz, hamma o'z mashinasiga tezroq erishsin. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Bugun avtomobil zavodda hamma qulayliklar bor. Uch mahal ovqat yeyish, odamlarni ham yaxshi ishlash, ham dam olish va mana hozir ko'rdimmi, odamlarning immuniteti yaxshi bo'lishi uchun zanjabil, limon va asal qo'shilgan choy. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Rahmat, yaxshi. Kayfiyatingiz qanday bugun? Kayfiyat juda ham yaxshi, hamma xotirjam, tinch ham yo'q, ishlab chiqarishni zo'r qilib olib boryapmiz. Sharoitlar juda zo'r yaratilgan. Masalan, zanjabil, imbirli, limon qo'shilgan asal choy immunitetni ko'taradi. Bundan ichib turib, orqasidan mana siz oddiy choylarni ichib turib, ishlab chiqarish qilyapmiz. O'zingizlarni shu xavfsizlikka qanday rioya qilyapsizlar? Xavfsizlikka rioya qilish o'sha ishxonaga kelishda birinchi avtobusdan boshlanyapti. Birinchi avtobus chiqishimizga maskalar tarqatilib, qo'llar yuvilib, kelishimizga mana korxonaning kirish qismida 10 giz baryerlardan o'tyapmiz. Keyin yangi maska tarqatilyapti. Kun davomida 5 marta yangi maska tarqatiladi. Har 2 soatda yechilib, bu biz maxsus ishga solib olib ketiladi. Qo'shimcha ovqatlanish rejimiga o'tdik, ya'ni 4 mahal ovqatlanishga o'tdik. Hozir ham tushli, ham baquvvat ovqatlansa immunitet ko'tarilib, liboy kasalliklarni yengamiz deb shunga harakat. Do'stim, bilasizmi, nimasi yaxshiki, sizlar odamlarga quvonch keltirasizlar. Chunki odamlar
maşineye pul yığadı, topluydu ve yüge maşine kırgandaki umulan birge bilasım juda ko'p, juda ko'p yaxshi kayfiyat kiradi, rızk baraka kiradi. Çünkü sizlerin bana şimdi minnet, mihnat için rahmet etmektedir mi? Bir de soru. Aileyini vaxtıda alıyapsınlar mı? Aile vaxtıda alıyapsınız. Keçe bana Mart ayına alıgını yüzü başlandı, alıştı başladık. Bugün bazarladığın narhla kanaka bana Asakya'daki? Asakya'daki başka tümallardaki narhlar yüzey yaxşı. Aileyin ki bir de ana kadar köre oldu, yaxşılanıp durup hemen tinç oldu. Kiriş çıkışları yüzü oçırtmaz, panika yok. Borup durup, çıralı. Gigiyena qoidalar rioya qilib olib chiqsangiz bo'lar edi. Hech qanaqa muammo yo'q. Mana mashinasi kutayotgan odamlarga nima deysiz? Nima degan bo'ladi? Bu holatda mashinalar tez kunda chiqadi. Mana biz qattiq ishlayapmiz. Zo'r sifatli mashinani chiqarib, sizlarga yetkazib yuboramiz. Shu karantin paytida mana onlayn xaridlar bor. Uyda o'tirib, o'zingizlarda ehtiyot qilinglar, mashinalarni olasizlar yaqin orada. Endi orada ruxsat bersa reklama qilamiz. Mashinaga pul to'lashingiz mumkin va marhamat. Mashinani dilerlar uyingizgacha olib boradi. O'zbekiston avtomobillarini maza qilib mening har bir yilani uylarga bu xut baraka rizq olib kirsin. Rahmat sizga do'stlar. Rahmat sizlarga. Uzr choy ichishga alaq qildik. Bo'ldi, sog' bo'ling. Ana hozir biz albatta bu juda buyuk korxona. Assalomu alaykum. Biz oshxonaga keldik. Oshxona juda pokiza ozoda. E'tibor berishdan so'rayman. Mana bugungi ko'rgazmali plakatlar bor. Qo'lni yuvish tartibi, infeksiyani kamaytirish uchun aksirish madaniyati bu juda muhim va biz bugun salomlashish madaniyatiga ham e'tibor qilamiz. Ya'ni bugun qo'lni ko'ksida ko'rish kerak, quchoqlashish, bir-biri bilan yoki taktil munosabatga kirish mumkin emas. Menga juda ham yoqgani, assalomu alaykum. Yaxshimisizlar? Zoomsizlar mana har qadamda mana e'tibor bering masofani saqlash uchun ijtimoiy masofa uchun chegaralar qo'yilgan va bugun yangi bir qoida shu davrga odamlarga bir-biriga kasal yuqmaslik uchun unikal odam o'tirgan joyda bir-birini ko'rmaydi masalan men sizlarga ko'rsatib bermoqchiman shuni. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Yoqimli ishtaha deydimi? Rahmat sizga. Mana bu bir kishining ovqati oldi. Ovqatini, ovqatlari ham juda yaxshi. Mana bu yerga qo'yadi. Marhamat ko'rsatishingizni so'raymiz. Va o'tirib bir o'zi mana hech kim bilan aloqaga bo'lmaydi. Bu yerda ovqatlanadi. Va bu ham mana shu zavodda ishlayotgan odamlarning sog'liq salomatligi va bir-biriga kasal yuqtirmaslik uchun juda muhim zavodda qilingan yangilik. Va yana e'tibor berdim men bu yerda ekranlarda ham mana shu pandemiyaga qarshi axborot berilib borilyapti, odamlar ham bu bilan tanishyapti. Odamlar to'g'risida hamxo'rlik bugungi kunda juda muhim. Qanchalik biz shu karantinga rioya qiladigan bo'lsak, qanchalik biz shaxsiy masofani saqlaydigan bo'lsak, qanchalik bugun biz qattiq qo'l bo'lsak, bu kasallikdan tezroq tuzalamiz. Boburingman, fatvo bergan yurtim hargiz tark etmayin. Anda nomim boqiy etgan, Andijonim qoldi mening. Zahiriddin Muhammad Bobur. Ma'lumanki mana shunday bugun kunlarda, ayniqsa dam olish kunlari vaqtimiz bo'lganida biz buyuk tariximizni o'qishimiz kerak. Biz Bobur nomani o'qishimiz kerak. Bilasiz, Boburning hayoti qismati og'ir bo'lgan. Juda ko'p hayot sinovlaridan o'tgan, lekin Bobur juda kuchli shaxs bo'lgan va dunyo tamadduni tarixida cheksiz iz qoldirgan. Biz shu kunlarda Bobur yurti Andijondamiz. Biz bilan birga bo'ling, bizni kuzating xalqaro press-klub masofada. Biz siz bilan masofada gaplashamiz. Yana ko'rishguncha xayr, sog' bo'linglar.